mı? Arzu verik harman boldan, harman boldan güzel yüz. Toy güvene kör almadın, kör almadın kara kör. Nima gaping bor edi? Men homiladorman. Homiladorsan? Mana. Bu nima? 6 haftalik bo'pti. Bo'lishi mumkin emas. Yo'q. Tushunmadim. Nimani tushunmaysiz? Yo, menga qara, menga bu daxmazi kerak emas. Bolani o'ldirasan. Tushundingmi? Yo'q. Bolani yo'q qilasan. Menga kerak emas de shu. Menga kerak. A, menga kerak emas. Ma sen pul kerakmi? Nima? Pul kerakmi senga? Qancha kerak? Ma buni olgin. Mashinaga hal qilsa bo'ladi. Ol, ol. Olginda bolani yo'qot. Nima? Odam emas ekansiz. O'sha pulingizni. Mayxir, mayxir bo'ldi. O'zingni bos. Bilaman qizishib ketdi. O'zingni bosgan. Sharmanda bo'lamiz-ku. Ha, qara. Sani uydilari, mani uydilari bilsa nima bo'ladi? Qo'ydan keyin xudo xolos hali Şirinler şirin farzandlarımız bo'ladi. Mana qara, mana to'rich. Xudo xolasi to'yimiz ham bo'ladi hali. Shundan voz kechmasak bo'lmaydi. İşangan dostlarım, yüzün vurdu mu? Ağların gel kırkın, azan doldu mu? Gözün açıp yumup sen, yaşın öptü mü? Çımıldığın kanın, kanı şirin kız. Afsus. Sen boştay kapıp sen çımıldı bin kanı kanışırım kız. Sarvarcığım, sizni rafiqangizdagi tibbiy xulosa natijalariga ko'ra unda homilador bo'lish imkoniyati juda ham yuqori. Lekin men afsuski
sizning tibbiy xulosa natijalaringiz juda ham yomon chiqqan. Sizda farzand ko'rish imkoniyatining iloji yo'q. Axir doktor qanaqasiga bo'lishi mumkin emas bu? Sarvarjon, umidingizni cho'ktirmang. Albatta hali mo'jiza bo'ladi. Xudoim juda ham mehribon. Xudodan so'rang. Oling qo'lingizni. Yaxshi niyat qilaman. Rahmat doktor. Hammasi uchun rahmat. Boştay kapıp sen Çımıldı bin kanı Kanışırım kız Orzu verin Parmağım boğda Parmağım boğda Oygu hanı Singlim, qaroringiz qat'iymi? Yaxshilab o'ylab ko'rdingizmi? Bu muolajadan keyin sizning homilador bo'lish imkoniyatingiz juda ham pasayib ketadi. Hattoki homilador bo'lish ehtimoli bo'lmasligi ham mumkin. O'ylab ko'ring, singlim. Yo'q. Bunaqa bo'ladigan bo'lsa, kerak emas, rahmat. Orzularing